Bizga nega chiqib ketding, o'lguninggacha shu yerda turib gapirishing kerak edi deydiganlarga savolimiz. Sizningcha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham chiqib ketib xato qildilarmi? U zot ham o'ldirilgunlariga qadar Makkani tashlab ketmasliklari kerakmidi? Haqini aytishga buyurgan Alloh o'rni kelganda hijrat qilishga ham buyuradi. Ey hukumat tepasidagi insonlar, qachongacha dindorlardan ola bo'ji yasaysizlar? Afg'oniston dedinglar, Afg'oniston ozod bo'lib tinchib ham ketdi mana. 5000 kilometr uzoqdagi Suriya xavfidan ogoh etardinglar. Suriya ham ozod bo'ldi. Rossiya Ukrainani misol keltiray desanglar, ikkita kofir davlat bir-biri bilan urushyapti. Hech bo'lmaganda ulardan bittasi musulmon bo'lganda ham uni ham gapirib xalqni propaganda qilgan bo'lardinglar. Sizlar tug'ilganinglarda islomiy ism qo'yib, islomiy marosim qilasizlar. O'lganinglarda yana islomiy marosim qilib janoza o'qittirasizlar. Shu ikkita ishni orasida bir umr dinga va dindorlarga qarshi kurashib yashaysizlar. Sizlar ming turli propaganda qilib, dindorlarni yomon otliq qilib ko'rsatishga urinib, Allohning dinini og'zinglar bilan puflab o'chiraman deganinglar bilan hech qachon bu ishni uddasidan chiqa olmaysizlar. Bu tuproqlar musulmon ajdodlardan meros qolgan tuproqlar. Hali har bir qarich yeri islom azizligi bilan izzatga to'lib toshadi. Buni o'sha kun kelmagungacha tasavvur qila olmaysizlar. Sizlar mustahkam o'rnashdim, endi hech kim o'rnimdan qo'zg'ata olmaydi degan paytinglarda Alloh o'sha o'rnashgan joyinglardan qo'porib tashlab, o'rninglarga Allohning dinini aziz qiladigan insonlarni olib kelib qo'yadi. Alloh taolo va makaru va makaralloh vallohu xoyrul makirin deydi. Ya'ni ular makr qilishdi, Alloh ham makr qildi. Alloh makr qiluvchilarni yaxshirog'idir deydi.